Turkiya bogemalari orasida eng yuqori darajada turadigan original Kibeli brendidan eng хит продажа dagi modelimizni hozir sizlarga обзор qilib beraman. Ko'rishinglar mumkin, необычный ishlangan, uylarning interyeriga moslab, ayniqsa high-tech va neoklassika dizayndagi zallarni идеальный qilib ochib beradigan набор lardan bittasi. Набор imizning ichida ikkita ho'l meva, ikkita шоколадница va sakkizta chaqchuqlaridan bo'ladi. Alohida o'zini full komplekt qilib, hamma aksessuarlari bilan stolinglarni razmeriga moslab xarid qilsanglar, judayam chiroyli ochib beradi. Bu videoni albatta премиальный sifat, оригинальность, эксклюзивность, необычный dizayn va eng yuqori sifatni qidirib yurgan tanishinglarga yuborib qo'yinglar, chunki bilasizlar, Kibeli Home do'konlarida har doim eng zo'rlari bo'ladi. Do'konlarimizda hammanglarni kutamiz.